3 qism. Siz bo'lmasangiz men qanday qilaman? Kim men bilan mongdashadi? Kim meni bag'riga bosadi? Kim yana menga sizdek ko'ynadi, cho'ng oppa? Men shundoq deb yig'laganimcha cho'ng opamning yoshlarini surtdim. Jinim balam, mening rostla sendan ayrilg'im yo'q. Bu uyda hammadan bak tortishadiganimning o'zing ekanligini bilasan, balam. Biroq odamning umri degan hamon oxirlashadi. Mening umrim sening yotliq bo'lib, baxtlik bo'lganingni ko'rishga yetmaydigan o'xshaydi. Gapimni obdan angla. Mayli neymiş bo'lishidan qat'iy nazar, o'zingga hezi bo'l. Voz kechidiganda voz kechishni o'rgan. Ishlarni hissiyoting bilan emas, aqling bilan bir taraf qil. Shundala ortiq hasrat chekmaysan. Cho'ng opam shundoq deb mening ko'zlarimga tikildi. Men yig'lab turib, "Ma'qul cho'ng oppa. Cho'qim deganingizdek qilaman." Cho'ng opam o'zini sal o'ngshavagandan keyin gapini davomlashtirdi. "Sening opangning ismi Rayhon. Qo'shni mahalladagi Enimxon mo'mayning, qo'shni mahalladagi Anibxon mo'mayning yolg'iz nevrasi. Opang bilan Osiya ikkisi to'liqsizda bir sinfda o'qigan saboqdoshlar. Shundaqla och-singillardimi yaqin o'tadigan do'stlardan edi. Dadang ular bilan bir qarar yuqori maktab bitirgan. Ayni chaqda biz dadangning to'yini qilishni o'ylashganda, dadang Rayhon bilan to'y qilg'isi borligini dedi. Biroq o'z opangning ota-onasi o kichik vaqtidala shaharda ishlamchilik qilib yurib, Rayhonni cho'ng opasi beqib cho'ng qilg'ach, hammaylar uni ota-ona tarbiyasi ko'rmagan deydi. Chunki opang bizning qizlarimizdek uydan talog'i chiqmaydigan qizlardan emas edi. Madaniy kiyinib yuradi. Pat-pat ota-onasini ko'gili shaharga kirib chiqib turadi. Shunga osonla boshqalarning og'ziga chiqib qolgan. Asli hamma xatolik bizda. Biz boshqalarning gaplariga quloq solmay, u ikkisining to'yini baldorak qilib qo'ygan bo'lsak, ishlarmo hozirgidek bo'lib ketmas bo'g'iydi. Biz boshqalarning gapiga ishonib, ularning to'yiga qo'shilmay turganda, Asiya opangning uydagilar dadang ikkisining beshini qo'shib qo'yish to'g'risida bizning uyga elchilik keldi. Ular mahallamizda xili yuz obro'yliq, yaxshi kishilar bo'lg'ashqa, biz dadangning unumig'iniga qo'ymay to'yni qildik. Biroq to'ydan keyin ikkisi faqatla kelishamadi. Asiya yolg'iz qiz bo'lg'ashqa, kichkidilla erki cho'ng bo'lgan. Bakli besham, yo'lsiz edi. Ha desala dadangni sirtdagi qiyri xotinlardimi kullab urushatdi. Dadang oxiri chidamay, uning bilan ajrashadiganligini deb, uni opasining uyiga opiribdi. Biroq kim bilsin, Asiya bu chaqda allaqachon homildor bo'lib qolgan ekan. Shunga biz dadangni ayblab yurib, opangni yana qaytarib akeldik. Lekin ikkisining jidili yanala faqat qurmadi. Asiya qo'sqiga 8 oy bo'lganda opasining uyiga ketdi. O achani tuqqandan keyin dadang ep kelishga unamadi. Aka-singli men uydan chiqib ketaman deb turib oldi. Shuning bilan bizmo amalsiz ikkisining ajrashib ketishiga qarab turdik. Ular ajrashib bir oydan keyin dadang Rayhon bilan to'y qiladiganligini bizga dedi. Bizmo bu qaytim bo'ptilar deb qoida yo'sin qilib, ularning to'yini qilib qo'ydik. Bu chaqda achang yeshiga to'shib qolgandi. Asiyaning uydagilar opangni do'stining uyini buzgan deb necha qitim bizning uyga kelib jidal qildi. Hatto urmoqchi bo'ldi.
Bizmo dadang bilan opangning zodi qachondan boshlab aralashib yurganligini bilmagachga, jidilini to'sishdan boshqa ortiq gap qilolmadik. Biroq dadang bu ishlarning Rayhon bilan munosabatining yo'qligini, Asiya bilan ajrashgandan keyin ondan Rayhon bilan to'y qilishga putishganligini, uningdan burun ikkisining hech qanday munosabatining yo'qligini deb ularni yo'lga solgan bo'lsa-mu, biroq Asiya tuqqandan keyin bu uyga kelmagan. Dadang bilan opangmi nihoyat tezda to'y qilgan bo'lg'ashqa, mahallada gap so'zlar besiqmadi. Opang bakla yaxshi, muloyim edi. Bizni shundoq yaxshi kutatdi. Dadang bilanmi odamning havsi kagidek yaxshi o'tgan. Bir yildan keyin sen tug'ilding. Biroq o'sak so'zlar teximi ko'payib, opangni ko'zi tillab haqoratlaydiganlar chiqlab ketdi. Chunki Asiya opang bakla jafoda qolgan bo'lib, boshqalar Asiyaga o'val bo'ldi deb qaraydi. Opang til haqoratlarga bardoshlik berolmay, sen 1,5 yoshga kirganda seni sutdan ayirib bo'pla, dadangga ajrashib ketishni aytibdi. Dadang qo'shilmasa, har xil bahonalar bilan o'zining bu turmushdan zerikkanligini, Әмді bu uyda turg'usi yo'qligini deb, o'zini dadangning ishonchisidan tushirib жүрib, majburiy ajrashib ketdi. Biroq biz uning bu o'sak so'zlariga chidamaganligini bildik. Chunki o'sak so'z ba'zida jonni oladi bolam. Cho'ng opam shundoq deb, cho'nqur birini o'qtatib o'tgandan keyin yana so'zini davomlashtirdi. Opam ketgandan keyin dadang bakli tushkunlashib ketdi. Kun bo'yi seni quchog'idan tushirmaydi. Keyin boshqalarning nasihati bilan Asiya opang bilan yenishdi. Biroq Asiyaning sana yaxshi muomala qilmaydiganligini bilgachga, seni menga topshirdi. Dadang faqat bu oilani endi buzilmasin deydi bolam. U sana hammadan bak amroq. Chunki sen dadangning bu hayotidagi birdan-bir yaxshi ko'rgan ayolidan tug'ilgan qizi. Cho'ng opam shundoq deb bo'p yig'lab ketdi. Men bo'lsam kallam qupquruq. Bu gaplarning qaysining rost, qaysining yolg'onligini ayirolmay gangirab qoldim. Albatta, cho'ng opamga ishonatdim. Yana o'zim shuncha yillardan beri sig'inib kelgan, bag'riga taqazzo bo'lgan, tishlarimda mungdashgan ashu ayolni, ya'ni o'z opamni askiga chiqarishga ko'nglimning qandaqdir bir yerlari faqatla unimaydi. Undaqda u boshqalar degandek undaq aski ayol emas. Biroq rostilla 3-shaxskan. Shundaqmi? deb so'radim. Buni dadang opang ikkisidan boshqa hech kim bilmaydi. Biz ishongan taqdirdami, boshqalar ishonmaydi. Chunki ayni vaqtda ularning to'y qilishi bakla tez bo'lib ketgan. Undaqda u hozir nada? Nemishqa bu ishlarni bo'roq demaysiz? Cho'ng opam birdan turib o'tgandan keyin uning nadaligini bizmi bilmaymiz. Anglasam u dadangdan ajrashib, bir oy o'tmayla ota-onasi ish maydonida tasaddubiy hodisada qazo qilibdi. Cho'ng opasimi o'lib ketibdi. Keyin umu izdaraksiz yo'qab ketib, qaytib kelmabdi. Ba'zilar uni o'lib ketibdi desa, yana ba'zilar Urumchida bir boyga oshna bo'lib yuribdi deydi. Biroq biz buningga ishonmaymiz bolam. Opang hargizmi undaq ayol emas. Dadam opamni izlab boqmabdimi? Jiddiylasib yana so'radim. Buni dadang o'zi biladi. Biroq izlasimi nima foydasi? Bu uyda yana jidal qurmaydi o'shu. Lekin opang hayot bo'lgan bo'lsa,
bu chaqqichi seni izlab kelgan bo'ladi. O sana hammadan bak amraqdi. Sana chidamaydi. O dadanga, Asiyaga, hammanga ishongashga, amalsiz seni tashlab ketgan. Bo'ldi. Cho'ng opamning gapini bo'lib etdim. Endi demang. Mening anlig'im yo'q. Nima o amroq chidamaydi degan gap? Hammasi yolg'on. Agar rostla shundoq bo'lgan bo'lsa, mayli qanchalik yomon kunga qilishidan qat'iy nazar, boshqalarning nima deyishidan qat'iy nazar, men mushunchalik bo'lguncha meni bir haqiqatan bo'lsa izlab kelgan bo'ladi. Lekin o kelmadi. Hatto qarisini ko'rsatmadi. Kim biladi? O meningdek bir qizining borlig'ini esidan chiqarib bo'ldimi tehi? Cho'ng opamga shundoq deganimcha, yig'lagan peti yondagi hujra uyga chiqib, ovozimni qo'yib etib, o'ngrab yig'lab ketdi. Cho'ng opam meni yig'lavasin degandek, keynimdan kirmadi. Bir hasa qiynab yig'lavagandan keyin o'zimni o'ngshab, oshxonaga kirib tamoqqa tutish qildim. Shu kundan keyin mening chiroyim faqatla echilmadi. Cho'ng opam bilan ko'rim bo'lmadi. Dadam bilan opamga gap qilmadim. Chunki dadamga ochig'im kelgan edi. Bir dada turib, o'z oilasini, ayolini, farzandini qo'g'dayolmaganligiga, birli vaqtda ikki ayolning ko'ngliga azor berib, ularga ega bo'lolmaganiga, opamni yaxshi ko'rgan, opamni deb Asiya opamning ko'ngliga azor berib, uningdan ajrashib, opam bilan to'y qilgan turib, bir erkak bola sifati bilan uni qo'g'dayolmay, oilasining yana vayron bo'lib, opamning ketishiga, mening yetim bo'lishimga qarab tug'uniga ochig'im keladi. Shunday qilib, men darslarda teximni chekinib, oxirgi qatorga tushib qolgan edim. Kichigimdan opamning tildashnomlariga, tayoq to'qmoqlariga, achamning bo'zaq qilishiga uchrabmi, kelgusim uchun uchta yaxshi tirishib o'qiyotganman. Endi haqiqatan dars xush yoqmaydigan, natijasi nachar o'quvchilik qatoriga o'tib qolgan edim. Aradan yarim oy o'tib ketdi. Bugunmi o'xshashla sinfda o'rganish qilmay, o'zimning ishi bilan o'ltiratdim. Tuyuqsiz sinf mas'uli meni chaqirib, "Gulnaz, uyingizda bir ish bo'lgan o'xshaydi. Dadangiz sizni ruxsat so'rab telefon qilibdi. Uyingizga berib keling," dedi. Muallimning gapini anglab, 2 kundan beri ahvoli sal turaqsiz bo'lib qolgan cho'ng opam yodimga kelib, bo'g'zimga bir narsa kaplashib qolgandek achchiq bo'lib, sinfga kirmasdan o'dil uyga qarab yugurdim. Yo'l bo'yi o'zimni tutib ololmay shig'lig'inimcha ketyapman. Tozimi bir qirishqandek. Necha vaqtdan beri oldirmay mangsammi? 10 necha minutda kelib bo'ladigan bu yo'l bugun shuncha yursammi, hech manzilimga yetolmay o'tdim. Cho'ng opa, jinim cho'ng opa, meni saqlab turing. Hargiz meni tashlab ketma. Bundan keyin hargiz sizni xafa qilmayman. Sizga cho'qim yaxshi qarayman. Sizdan hargiz ayrilmayman. İçimdeki bu nida ko'krak qabzimni qamallab, meni aran qo'yib-o'tadi. Uyning oldiga kelganimda, o'ylimizga yig'ilib olgan oq kiyimli kishilarni ko'rib, yuragim bir shumliqni sezgandek bo'ldi. O'qtak etilib, cho'ng opam ikkimizning hujrasiga kirdim. Cho'ng opam kangning o'tirsida tuz yotqizilib, ustiga oq raqni bo'yniga kelgucha yepib qo'yilgan. Atrofida opam va boshqa urug' tuqqanlar yig'lashib o'ltiradi. Mening kiribla dong qaytib turib qolganimni ko'rib, opam
kelip, çoň apаңny ahyrky qitim körüp al, dedi. Ahyrky qitim degan gapni anlap, libim teximi bak titrashga başlady. Asta çoň apamnyň ýeniga kelip, onu koludan tutup, silkip, oýgatmakçy boldum. Dedim, çoň apa, közüňizde içiňe, közüňizde içip maňa bir garasyňyzçy. Maňa bir garaňa, çoň apa. Men Gülnaz, men Gülnaz. Közüňizde içiňe. Çoň apam xuddi qattiq uyqudagi perishtedek, şundak güzel bir halatda yatatdi. Bu halatda yürükimge şunchalik o'rnab ketdiki, çoň apamning ahirki kunlarida onun bilan karim bolmagany, halini so'ramaganym uchun ömürlik pushayman, cheksiz nadomat. Bu aciz kichikkina yürükimni para qilib, gözlerimden yaş emas, belki bag'rimni xuddi bir pichoq bilan tilgandek, qattiq og'riq ichida qon eqiyotgandek, shunchalik hasratda ochiq to'lgandim. Titrab turgan qo'llarim bilan çoň apamning yuzlarida siylab, o'zimni uning ustiga tashladim. Yo'q, bunda qilmang. Meni tashlab ketmang. Siz meni tashlab ketsangiz, men qanday qilaman? Kim har kuni kechda mening yo'limga qaraydi? Kim men bilan muңdashadi? Ko'nglim yerim vaqtlarda kim menga tasalli beradi? Kim meni bag'riga bosadi? Yana kim menga sizdek kuyinib halimga yetadi? Men endi qanday qilaman? Menga kim boshpana bo'lib meni qo'g'daydi? Meni kim Gulnazim deb chaqiradi? Mening bu ahuzarimdan boshqalarmi o'zini tuta olmadi bo'lg'ay. Uy ichini shig'a ovozi bir oldi.